Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, aka ukalar. Mana biz bugun 2025-yil 22-iyun Andijon viloyati Buloqboshi tumanidagi chorvachilik fermer xo'jaligida dalasiga ekilgan 8 gektarlik dala maydonida silos uchun ekilgan makka urug'imizni holatini ko'rgani kelsak, kutilmaganda dehqon akamizni mana shu yerda uchratib qoldik mana. Xushnudbek aka, hormang aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi aka, salomatchilik yaxshimi aka? Xudoga shukur, o'zim tuzuk. Qanday aka, dehqonchilik yaxshimi aka? Xudoga shukur, bu yil zo'r. Ko'ngildagidek. O'tgan yili qurt tushib ketib qolib, yaxshi hosil ololmagandik. Bu yil shu akamiz urug' beruvdi, ekib tavakkal qiluvdik. Xudoga shukur, mana hali yetilishiga bir 20 kun bor. Holatni o'zinglar ko'ryapsizlar. Go'zal holatda mana o'zi oldi. Har bittasi mana o'zi ikkitadan tugishni boshladi. 15-20 kunda pishib qolsa kerak, xudo xohlasa. Aka, qaysi oyda, qaysi число da ekkansiz aka buni? Aprelni boshida ekkan edik. Mana xudo xohlasa aprel, iyun, may, iyun 20sida. Ha, yaxshi. Xudo xohlasa endi bitta narsani plan qilib turibmiz. Xudo xohlasa mo iyulda 10-15larga o'rib turib, ikkinchi marta ikkinchisiga ekib yuborishga harakat qilyapmiz aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Mana bulturgi yili Shu ulgurib qolamiz deb xudo harakat xohlasa. qilyapmiz. Endi hozir ko'pchilik hali chorvachilik, основной chorvachilikda yem, o't xashak taqsirligi hamma joyda bor. Yerdan unumli foydalanmasa, yem xashak yetmay qoladi. Shuning uchun xudo xohlasa bemalol yetadi o'zizni ehtiyoji, tashqari kerak bo'lsa, xudo xohlasa tashqariga sotuvga ham yetadigan holatda bo'lyapti aka hosil, xudo xohlasa. Xudo xohlasa sotmasak ham shu o'zimizga yil bo'yi, keyingi yilgacha yetadigan qilib xudo xohlasa qilmoqchimiz. Tanalarni ko'ringlar mana. Ketmon sop singari bo'lib ketdi, xudo xohlasa. Bo'lib ketgan mana. Bak qo'lim mana. Aka, necha marta dori solib, necha marta suv qo'ydingiz? Ikki marta dori soldik, uch marta suv qo'ydik. Aha, uch marta suv qo'ydi akalar. Bu oldingi videolarda ham ma'lumotini berganmiz. Chiqishidan boshlab, xudo xohlasa ekilganda ham ustida bo'lganmiz. Undan keyin gerbitsidni septirdik kelib o'tlarni. Birinchi o'rinda mana tagida begona o't yo'q aka, umuman unaqa ketmon chopib qo'l mehnatidan foydalangani yo'q. Xudo xohlasa mana tanasi yo'q. Bitta kamchiligi bu yerda to'g'risi простой roq сеялка da ekib qolingan, shuni hisobiga makka orasi размер i notekis holatda bo'lgan. Shuning uchun ba'zi birlari ingichka, yagona qilinmagan, ozgina siyraklash kerak edi. Silos uchun to'g'risi bunga nima qilmadi, tegilmadi. Agar shu holat ekan, suvsizlikka chidamli, issiq joylarda, toshloq joylarda ham yaxshi natija beryapti. Endi bundan oldingi yillarda ham natijasi zo'r bo'lgan. Xudo xohlasa haligi bu yilda havo isib ketyapti, mana anomal issiq bo'lyapti. Shuni hisobiga ko'p urug'lar, ko'p navlar odam bo'yi bo'lib, 1,5-2 metrda antenna chiqarib olib o'smay qolyapti. Bu degani kerak bo'lsa 25-30 tonnadan ham oshmayapti hosildorlik. Xudo xohlasa endi haligi 90 tonna, 100 tonna deb osmon o'par yo'q narsani gapirmaymiz. 70-80 tonna, 60 tonnadir silos beradi bemalol. 10 прицеп dan sodda qilib aytganda silos beradi. Suvsizlikka chidamli, asosiysi dangasa odam ishi ortiqcha bir mehnat talab qilmaydi. Qarovsiz qolib ketgan taqdirda ham stressga tushmaydi, bemalol o'zini holatini tikkalab oladigan urug'imiz. Xudo xohlasa telefon nomerlarini qoldiramiz, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqsin. Ximikatlar bo'yicha, gerbitsidlar bo'yicha O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bor, yetkazib beriladi. Ekishdan boshlab to oxirigacha dehqonlar bilan aloqada maslahatlashgan holda agrotexnika tadbirlari olib boriladi. Mana xudo xohlasa holati yaxshi. Bu hali bu to'xtab qolmaydi, hali davom etyapti, o'sishda davom etyapti. Buni yana ham nima deydi, haligi yuqori hosil olish, natijasini yuqorilashtirishni yana bitta sababi ekkanda mana ko'pchilik akalarimiz endi o'rgatish hojati yo'q, 200 kilodan, 250 kilodan amofos mineral o'g'itlar bilan ekiladi. Bu hech qanaqa o'g'it bilan ekilgan emas. 250 kilodan karbamid, ikkinchisiga sulfat ammoniy dorisini soldik. Xudo xohlasa mana natijasini ko'ryapsizlar, zo'r bo'lib turibdi. Silos uchun takroriy ekinga ham yaxshi. Asosiysi boshqa navlar suvsiz bo'lib qolsa, boshqa holatlarda bo'y bermayapti, qatib qolyapti. Buni bitta afzalligi, qovjirab qolsin, boshqa bo'lsin, lekin dori soling, suv qo'ying, o'zini holatini tikkalab oladi. Biz hali chekkadan, dalani chetidan oldik, mana bedapoyada yurgan holatda video qilyapmiz. Ichlari, narigi tomonlari bundan ham baland, katta yo'lni bo'yidan to'g'risi biz ko'rib keldik. Hozir 300 metr, 200 metr katta yo'lni yoqasidan uzoqdan ko'rinyapti, 4 metr xotirjam. Agar kerak bo'lsa dehqonlar, akamiz nomerini beraman, bemalol. Kelib ko'rib olishlari mumkin. Hali ko'pchilik qanaqa urug' eksammikin, nima qilsamikin deb to'g'risi ikkilanish bo'ladi. Endi haligi xudo xohlasa bergan urug'larimiz, navlarimiz 99%, 98% odamlarda yaxshi natija beryapti. Ishlagan odam, harakat qilgan odam xudo xohlasa olyapti. Mana holatlar zo'r bo'lgan. 2 donadan deyarli dumbil olyapti. Qashqadaryo, Buxoro, Voha tomonlarda, Navoiyda ekildi. Cho'l zonalarga tavsiya qilyapmiz. Aslida shunda ham 3 metr, 3,5 metrdan kam emas holat.